Boshliqqa mazzada buyruqni beradi, chekada indamay turadi. Abdurahmon, sen ham harakat qilsang, boshliq bo'lasan, keyin chekada turasan. Siz ham paxta yomon qo'yib qo'yasiz-da. Ko'p gapirmagin, jentrani ol. Assalomu alaykum, inspektor Abdurahmonov. Tinchlikmi? Tungi reyd tadbiridamiz, marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim qilib yuboring. Qanaqa hujjat? O'rtoq kapitan qanaqa hujjat deyapti? Necha yoshsiz? 16 yoshmi? Haydovchilik guvohnomangiz ham yo'q ekan. Mashina kimniki? Dadam mashinasi. Tegishli tartibda jarima qo'llaymiz. Gaping yoqmayam, kattangga telefon qilib beraman. Ye. Kattalar bilan kattalar gaplashadi. Rahbar chaqiramiz. Nima gap, Abdurahmonov? Ba gaplash. Sirboza kim bilan gaplashishim kerak? Ochilov bilan. Ha, podpolkovnik aytyapsiz. Tanir ekansiz-u. Ha, biz gaplashamiz-da. Alo. Kim bilan gaplashyapman? Man podpolkovnik Ochilov bo'laman. Poddelkasimisiz? Tushunmadim. Marginali bo'laman. E, boshliq, qaysi jarima maydoniga boramiz?